32,5 ming dollarga 5 qavatdan 2 xonali 74 metr kvadratlik kvartira. Ikkilamchi kreditga ham beriladigan uy, o'zini balkonchasi, zal, спальня, oshxona, санузел laridan iborat bo'lgan kvartiramiz. Срочно ga sotilyapti, 74 kvadrat kadastrda. Manzil: Buxoro shahar, Болгарский посёлка territoriyasida. Zal qismini ko'rib o'tdik, to'g'rimizda koridor qismi, chap tomonimizda спальня qismi. Xonalari hammasi katta-katta tushgan, uyimiz balandligi 3.10 metr. Derazalar plastik almashgan, фоновый remont holatda xonamiz. Санузел qismi, hojatxona qismini ko'rib o'tdik. Bu yoqda esa vanna xonasi. Shu kecha kunduzda ko'plab mijozlarimiz alohida alohida bo'lgan hojatxona istaydilar. Aynan shunaqa kvartira. Oshxona qismimiz ham kattagina, jihozlari hammasi qolar ekan. Mana shu fayzu barakotli kvartiramiz kimga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. Manzil: Buxoro shahar, Болгарский посёлка. Narxi navosi 32 500 dollar, yana kelishtirib arzon qilib beriladi. 5 qavatli yangi g'ishtli dom, 5 qavati plyus kvartiramiz ikkilamchi kreditga ham beriladi, hech qanday soliqlarsiz.